Hammaga assalomu alaykum. Bugun jamoamiz bilan tabiatga chiqaylik dedik. Tabiat qo'ynida bir Tabiat qo'ynida bir maza qilish. uzun qilib mayovga chaqilib. Aslida klientdan qo'shdik. Klientdan qo'shdik deganda endi klientlar ovqat yegani bir bermaydi-da, o'sha uchun mana chetga chiqdik. Tabiat qo'ynida ovqatlanaylik deb. Lekin mamla qilib yotibdi-da. Ozgina tabiatdan ham bor lekin. Asabga dam devoradigan tabiat desang, hamma yomg'ir bo'lib yotibdi. Mayli, boriga shukr.